erkekliği neşetmiş ki bazı popoklardan odamı yüzden tanımamaydı. Sudan tanışken bir kaplaşanı iki birden. Kaplaşan yine bilesi erkekliği. Yüzden tanımamaydı erkekliği. Bir so'zli bo'lishini Bir sözde gap gapirganda gapidan anglab olasiz. Erkaması. eng ko'p yodga oladigan insoningiz kim opamda? Meni hayotda bitta ulfatim bo'lgan. Tezro degan o'shan bo'lgan. Hayotda bitta ulfat o'tirish kerak. Ulfat birinchisi xotin, ikkinchisi ona. Masalan, so'raydi onangiz bo'lsa, otangiz bo'lsa, adu eng yaqin ulfatingiz. Ketdan bitta bo'lish kerak. Hayot sizga nima o'rgatdi hozirgacha? Qandoq qilib inson bilan gaplashishni, qandoq qilib bajarishni, bir narsani bajarishni, yolg'on gapirmaslikni. Menga hayot juda ko'p narsani o'rgatdi. Endi qayta tug'ilib, qayta ajrab qila olmaymiz-da. To'g'ri. Yo'ti o'tib ketdi. O'sha yo'tida qilinganda o'sha aytgan narsalar zo'r bo'ladi. Bolaga muhabbat nima bilan beriladi? So'z bilanmi, nazar bilanmi? So'z bilanmi? Muhabbat, ha? Bolom desa bir ko'zda. Mana shu kichkinaligidan bolom desam naki katta bo'lganda deda deydi. Adasini ham aytadi dedi. Abada. So'z bilan ham, nazar bilan ham ekanda, nazar bilan ham so'z bilan. Birinchi so'z bilan, ikkinchi nazar bilan. Sizlar nazar solsangiz naki bola katta bo'lganda sizga nazar soladi. Opamda sizga sabrni kim o'rgatgan? Sabr qilish. Sabrni Alloh o'rgatgan. Alloh sabr qilsangiz hamma narsa yechasiz. Besabrlar, ko'p besabrlarni ko'rganman. Sabr qilib, mana siz Makkaga bordingiz-da, hajga borib keldingiz. Sabr qilsa hamma narsaga erishasiz, ammo besabrlar erta kunda o'qiladi. Yoshlar odobni kitobdan o'rgansinmi yoki odamlardanmi? Odamlardan-da, ilmi bor odamlardan o'rgansa, kitobdan ham o'rgansa. Hamma dunyo bo'yicha nechta mamlakat bo'lsa, hammasi Qur'on o'qiydi. Allah işini rivacını versin. Hiç kim tavsiyesi Allah'dan kusurluğu yok. Allah kurgucu, bilgucu, iş koysa. Kurup siz duruyor. Kalbinizden nime borduğunu bittiriyor. Bu işini Allah'a